Assalomu alaykum, futbol xulosmantari. E'tiboringiz markazda futbol dunyosi hamda dunyo futbolida ro'y bergan eng so'nggi yangiliklar bilan Real Futbol kanali. Ayni paytda mana shu roligimizga like bosayotgan barcha obunachilarimizga yana bir bor o'z minnatdorchiligimni bildirib qolaman. Ekran oldiga yaxshilab joylashib oling, like bosishni unutmang. Bugungi dasturimizni boshladik. Arsenal Ferran Torres uchun Barcelonaga katta taklif bilan chiqmoqchi. Londonning Arsenal klubi Barcelona hujumchisi Ferran Torresga qiziqib qolgan. Futbol London xabariga ko'ra, kanorilar ispaniyalik hujumchi uchun Barcelonaga 48.5 million euro taklif qilishga tayyor. Kataloniyaliklar moliyaviy muammolar sabab Torres bilan xayrlashishi mumkin. Yakuniy qaror Xaviga bog'liq. Eslatib o'tamiz, Ferran o'tgan yanvar oyida Manchester Citydan xarid qilingandi. Ancelotti Real'ga transferlar kerak emas, o'tgan yildan yaxshiroq holatdamiz. Real bosh murabbiyi Carlo Ancelotti qishki xaridlarga ehtiyoj sezmaydi. Qaytganimizdan xursandmiz, Benzema biz bilan va u biz uchun juda muhim futbolchi. Taqvim bizga juda jiddiy talablar qo'yadi. Ispaniya Super Kubiga, klublar o'rtasidagi Jahon Chempionati martgacha ko'plab o'yinlar bo'ladi. Har bir futbolchini alohida baholaymiz. Kimga dam olish va kimga ishlash kerakligini aniqlaymiz. Transferlar haqida gapiradigan bo'lsak, bizga kerak emas. O'ylaymanki, o'tgan yildan yaxshiroq holatdamiz, deya Ancelottining so'zlarini keltiradi Goal. Kanalimizning doimiy homiysi sizga eng katta koeffitsientlarni taklif qiladi. Kiring ro'yxatdan o'ting, Real Food kodi orqali katta bonusga ega bo'ling va o'z omadingizni sinab ko'ring. Omad silkasi esa doimgidek kommentariyada. Manba Ter Stegen Barsaning 4-chi sardori bo'ladi. Marc-Andre Ter Stegen Barselonaning 4-chi sardori bo'lishi mumkin. Az xabariga ko'ra, Kataloniya klubi yaqin kunlarda buni aniqlaydi. Ovoz berishda futbolchilar va murabbiylar shtabi ishtirok etadi. Katta ehtimol bilan Marc-Andre Ter Stegen sardor bo'ladi. Darvozabon 2014 yildan buyon jamoada va avvalroq sardorlik bog'ichini taqish uning uchun katta g'urur ekanligini aytgandi. Gerard Pique ketgandan keyin ayni damda sardorlar Sergio Busquets, Sergio Roberto va Jordi Alba hisoblanadi. Avvalroq Barcelona yozgacha sardorlik saylovini o'tkazishni rejalashtirmayotgani haqida xabar berilgandi. Rabiot Juventusga katta talab qo'ydi. Adrian Rabiot Juventus bilan yangi shartnoma borasida muzokaralar olib bormoqda. Insider Nikola Skiraning xabar berishicha, fransiyalik yarim himoyachi maoshini 7 million eurodan 10 million eurogacha oshirishni talab qilmoqda. 27 yoshli futbolchining keksa sinora bilan amaldagi shartnomasi muddati kelasi yilning o'rtalarigacha hisoblangan. Agar tomonlar kelishmasa, Rabiotda faoliyatini davom ettirishning boshqa imkoniyatlari bor. Futbolchiga Manchester United, Chelsea va Tottenham klublari qiziqish bildirmoqda. Fransiyalik futbolchi joriy mavsum Juventus safida 16 ta o'yinda maydonga tushib, 5 ta gol va 2 ta golli uzatmaga mualliflik qilgan. Barsadan qaytgach Griezmann yayrab o'ynamoqda. Madridning Atletico klubi hujumchisi Antoine Griezmann Ispaniya chempionati doirasidagi Elche'ga qarshi o'yinda 2 ta golli uzatmani amalga oshirdi. Fransiyalik futbolchi Barsadan qaytgandan so'ng juda sermahsul natijalar qayd etmoqda. Jumladan u matraschilarning La Liga'dagi so'nggi 11 ta golidan 8 tasida ishtirok etdi. So'nggi 8 ta uchrashuvda gol pas tizimida 3+5 ochkoni jamg'ardi. Mavsumdagi jami 15 ta o'yinda Griezmann 5 ta gol urdi va shuncha golli uzatmani amalga oshirdi. Avvalroq ijtimoiy tarmoqlarda Antoine va uning jamoadagi sherigi Benzema o'rtasidagi keskinlik haqida so'z borgandi. Bunga asosiy sabab jamoaning Karimga ko'proq e'tibor qaratgani Antoine'ga yoqmagan. Eslatamiz, uch ranglilar jahon chempionat finalida Argentinaga imkoniyatni boy berdi va kumush medal bilan kifoyalandi. Faqatgina keyin 2022 yilda APLda Hollanddan ko'proq gol urdi. Manchester City hujumchisi Erling Holland 2022 yilda APLda 20 ta gol urdi. Faqatgina Tottenham hujumchisi Harry Kane hisobida 26 ta gol bor. Eslatamiz, 22 yoshli Norvegiyalik futbolchi Manchester City safida Premier Ligada avgust oyida debyut qilgandi. 14 o'yinda 20 ta gol liganing yangi rekordi. Hujumchiga bu ko'rsatkich uchun eng kam o'yin kerak bo'ldi. Avvalgi rekord Kevin Phillipsga tegishli edi. U ligadagi ilk 20 ta golini 21 ta uchrashuvda kiritgan. Manchester City Grealishni Milanga yubormoqchi. Manchester City yarim himoyachi Jack Grealishni Milanga yuborishi mumkin.
Kalko Mercato xabar ko'ra, ingliz klubi Italiya jamoasi vingeri Rafael Leao'ni qo'lga kiritish uchun 27 yoshli futbolchidan voz kechishga tayyor. Biroq manbaga ko'ra, Milan Grealishning hozirdagi o'yinidan qoniqmayapti. Angliyalik futbolchi joriy mavsumda City safida Premier Ligada 9 ta o'yinda maydonga tushib, bitta gol urdi va bitta golli uzatmani amalga oshirdi. Uning klub bilan shartnomasi 2027-yilning yozga qadar mo'ljallangan. Arab jurnalisti yolg'on xabar tarqatgani uchun uzr so'radi. Ronaldo Yevropa Chempionlar Ligasida ishtirok etadigan klubdan taklif olmagan. Portugaliyalik hujumchi Cristiano Ronaldo Yevropa Chempionlar Ligasida ishtirok etadigan klubdan taklif olgan haqidagi xabar noto'g'ri bo'lib chiqdi. Avvalroq arab jurnalisti Muhammad Al-Kabi 37 yoshli futbolchi Yevropa klubidan taklif olgan uchun uning agenti Jorge Mendes Saudi Arabistonining An-Nasr klubi bilan muzokarani to'xtatgani haqida yozgandi. Al-Kabi keyinroq noto'g'ri xabar tarqatgani uchun uzr so'radi. Ronaldo esa An-Nasr bilan shartim imzolashga shoshilmayapti. U Yevropa jamoalaridan hamon taklif kutmoqda. Bugun sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan futbol yangiliklarimiz shulardan iborat edi. Video qanday bo'lsa, like bosishni unutmang, kanalimizga albatta obuna bo'ling. Xayr, salomat bo'ling.